Maqom xalqimizning asrlar davomida shakllangan mumtoz musiqiy meros hisoblanadi. Ushbu o'tkazilayotgan konsert dasturida esa Surxondaryo vohasiga xos bo'lgan maqom namunalari va mumtoz kuy-qo'shiqlar jonli ijroda tomoshabinlar e'tiboriga havola etilmoqda. Surxondaryo maqomchilik uslubi o'zining epik xarakter va murakkab ijro texnikasi bilan ajralib turadi. Voha ijrochiligida shashmaqom va voha turkumlarining uzviy bog'liqligi ochiq ovoz uslubi ijrosida alohida o'ringa ega. Konsert dasturi 17 ta 18 ta nomerlardan iborat, asarlardan iborat. Uning ichida shashmaqom tarkibidagi asarlar, bastakorlar ijodidagi asarlar, qolaversa xalq ashulalari o'rin olgan. 4-5 oy vaqt ketdi tayyorlanishga, chunki har bitta asarga haftalab kerak bo'lsa oylab vaqt ketadi. Shu nuqtai nazardan sal vaqtni ko'p talab qiladi maqomlar tayyorlanishda. Biz uddalab mana shu poytaxtga kelib konsert dasturimizni namoyish etyapmiz. Bu albatta biz uchun baxt. Xudo xolasa kelajakda yana katta sahnalarga qolaversa, xalqaro sahnalarda ham ijro etishga harakat qilamiz, bel bog'lab ishlaymiz. Qadriyatlarda yoki kuy qo'shiqlarimizda albatta uni tubida maqomlarimiz yotadi. Xalqimiz sevib tinglaydigan kuy qo'shiqlarda o'sha ustozlarimiz maqom ohanglaridan, maqom usullaridan, ya'ni soqinoma, qashqarcha, talqincha deymiz, o'shalardan ustakorona foydalanib xalqimizga tuhfa qilgan. Albatta men xohlardimki, mana shu o'sib kelayotgan avlod, yosh avlodimiz mana shu albatta maqomlarni ko'p tinglash kerak. Maqomlarni ko'p tinglab o'rganish kerak. Uni ichiga kirish kerak. Ana shundagina Xudo xolasa xalqimiz orasidan ajoyib maqomchilar, ajoyib san'atkorlar, sozanda xonandalar yetishib chiqadi degan umiddaman. Konsert davomida Navoiy va Bobur g'azallari asosidagi maqom namunalari yangradi. Sahnadagi har bir chiqish voha ijrochilik maktabining o'ziga xos qirralarini namoyon etdi. Bugungi konsert dasturimizda biz Toshkent Farg'ona yo'lidan, Shashmaqom ijrolaridan, Buxoro yo'llaridan keng foydalandik. Ya'ni o'sha o'zbek milliy maqom san'atini, o'zbek milliy san'atini yanada rivojlantirish maqsadida Surxondaryodan biz jamoa bo'lib birgalikda keldik. Yoshlarga ham ko'proq e'tibor berganmiz, yoshlar ijrolariga, chunki ularni o'sha milliy san'atga qiziqishlarini keng yo'lga qo'yib, qo'limizdan kelgancha ularga imkoniyat yaratib, sahnada o'zlarini sinab olishlariga zamin yaratyapmiz. Surxondaryo viloyatida maqom ancha sussidir. Sababi necha yillar oldin hatto mutaxassislar ham yetishmas edi. Mana prezidentimiz tashabbuslari bilan maqom ansambllari ochildi. Hozir mana yigitlarni ko'rib, bulardan juda zavqlandik. Juda yaxshi mutaxassislar hozir yetishib chiqdi. Mana hozir o'zingizlar ham eshitdinglar. Bu juda men masalan kutmagandim bunaqa darajada. Hozir juda yuqori saviyada o'tdi. Jonimdan o'zga yori vafodor topmadim. Jonimdan o'zga mahrami asrar topmadim. Bu maqom bizni dardimiz, ichimizdan chiqib keladigan narsada. Mana hozir ko'ryapsizki, bizni Surxondaryodan kelib, mana yosh yigitlarimizni maqomni go'zal qilib ijro qilyapti. Xudo xolasa mana konsertga tushganlarda hamma muxlislar konsertga mazza qilardi. Chunki hamma jonli ijroni sog'inib qolganda, ha deb o'zingiz bilasiz, fonogramma ketyapti, hozir jonli ijro, baraka jonli ijroda. Farg'ona yo'nalishida milliylik, boshimizga durralar bo'ladi, o'ziga yarasha tilla qoshlar bilan asosan zebigardon va uyg'unlashgan zirak durlarimiz bo'ladi. Hozirgi bu asosan milliy raqs, ya'ni gulsacha raqsiga asoslangan libosim bu.
Nazm va navo konsert dasturi maqom san'atini keng targ'ib etish, hududlar ijodkorlari salohiyatini namoyon etish yo'lidagi madaniy tadbirlardan biridir. Bu kabi loyihalar milliy san'atimizni asrab-avaylanishi, rivojlanishi va kelgusi avlodga yetkazish yo'lidagi muhim qadamlardan biridir. Zokir Mo'minov, Jaloliddin Sayriddinov bugun dastur uchun